Hammalaringizga assalomu alaykum. Bugun Abdulaziz bilan web dasturlash darslarini 3-chi darsiga xush kelibsiz. HTML darslarimiz o'z nihoyasiga yetib, CSS darslarimizni ham 3-chi darsiga yetib keldik va bugun niyat qilib turibmiz, Xudo xohlasa, CSSni boshlang'ich barcha bilimlarni egallaymiz. Keyingi darsdan esa juda ham ko'p foydalanadigan Flexbox va Grid mavzulari haqida gaplashib o'tamiz. Birinchi ovozni tekshirib olamiz. Nima qilib ko'raylik? Ovoz qanaqa ishlayapti? Yo'q, buni qilib o'tsam. Agar savollaringiz bo'lsa, bemalol kommentariyalarda yozishingiz mumkin. Va har bir bo'limni oxirida sizlar bilan savollaringizga javob berib o'tamiz. Xo'p. Eslatib o'taman, darslarimiz W3 Schools veb-sayti orqali bo'lib o'tmoqda va biz aynan har birta mavzuni birma-bir o'rganib ketyapmiz. Xo'p, oxirgi darsimizda CSS fontsga kelib qolgandik. Oxirgi o'rgatgan narsam bu tekstda qanaqa qilib shadowni qo'yish. Shadow degani soyani chiroyli qilib qo'yishni o'rgangan edik. Bugunda esa uni fontlarni ko'rib o'tamiz. Font o'zi nima degani? Xo'p, har bir kompyuter foydalanuvchisi Worddan yoki Exceldan foydalangan bo'lsa, o'sha yozayotgan tekstini qanaqa fontda, ya'ni qanaqa stilda bo'lishini belgilaydi. Ko'p hollarda Arialda turishi mumkin yoki Times New Romanda turishi mumkin. Bu o'sha stilni nomi. Aynan mana shu stillar webda ham mavjud, web dasturlarda va bularni bilish, bir nechasini bilish juda ham o'zimizga foydali bo'ladi. Ko'pincha dizaynerlar bizani qanaqa veb-sayt tuzishimiz kerakligini bizga oldindan yozib beradi. Biz uni internetdan topib, veb-saytimizga qo'yishimizga to'g'ri keladi. Lekin ba'zi fontlar borki, uni yoddan bilish juda ham muhim. Ba'zi fontlar turlari bor. Xo'p. Aytgin. Times New Roman. Xo'p. Stillarni turlari bor edi. Oxiriga keltirib qo'ysa, chalg'imagan. Sen kommentariyalarni ko'rasan dedi. Chalib qolibsan. Xo'p. Demak, fontning turlari, font nimaligini bildik-a o'zi. Demak, bizning tekstimizni stili. Xo'p, fontni bir necha xillari bor. Asosan ikki xil bor o'zi. Birinchisi serif deydi, ikkinchisi sans serif deydi. Ya'ni birinchisi sheriflik, ikkinchisi sherifsiz. Bu nima degani? Xo'p. Mana bu yerga e'tibor berayotgan bo'lsak, F harfini burchaklari birinchisi to'rt burchak oddiy, ikkinchisi naqshinkor. Bunaqa uch burchak burchaklari chiqqan. Demak, serif bo'lsa, mana shunaqa naqshinkorligi bor font turi. Agar o'shanaqa burchaklari bo'lmasa, bu demak, o'sha serifsiz, ya'ni sans serif turidagi font hisoblanadi. Ana endi mana bu yerda qizil bilan belgilab qo'ygan. Qaysidan foydalanganimiz ma'qul? Asosan aytib o'tdim, buni dizaynerlar belgilaydi, lekin ko'p hollarda o'zimiz uchun sans serif turida oilasiga mansub bo'lgan fontlardan foydalanganimiz ma'qul. Nima uchun? Ha, sans serif, ya'ni o'shunaqa naqshinkor bo'lmagan font oilasidan. Chunki tadqiqotchilarning aytishiga qaraganda sans serifni o'qish, serifni o'qishga qaraganda osonroq. Endi bu oson qiyinligi miyamiz darajasida bo'ladi. Ya'ni biz buni sezmaymiz. Bu faqat miyada bilinadi. Misol uchun sans serifdan ko'proq o'qisang, serifchalik xuddi o'shancha tekstni serifda o'qiganingchalik charchamaysan. Tushundingmi?
Xo'p. Davshiram bu şey mi? Xo'p, ana endi. Qanaqa turlari bor ekan? O'zi bu sans serif, serif o'yla. Bu serifni ichida nima kiradi? Times New Roman kiradi. Georgia. Georgia kiradi. Karamont kiradi. Keyin sans serif bor. Bitta ko'raylik-chi o'zi. Mana aytgandek ketyapti. Yaxshi. Xo'p. Sans serifni ko'rdik. Arial, Verdana, Helvetica bu. Bular juda ham so'ylab ishlatiladi. Kimono Space bor. Courier New misol uchun. Losida. Manoko. Kursiv bor. Ya'ni xuddi qo'lda yozilgan kabi. Oilalar. Kim fantaziya? Ha, beshtasini bilsak bo'ldi. Lekin eng ko'pi asosan mana shu serif, sans serif ishlatiladi. The CSS font family property. Demak, in CSS we use font family property to specify the font of the text. Ya'ni fontni belgilash uchun CSS da font family degan propertydan foydalanar ekanmiz. Ya'ni CSS qanaqa yozardik? Klasni ochardik-da, qo'shin mana naqshon qor qavslarni ichida propertyni yozardik. Keyin qiymatini yozardik. Demak, font family deymiz-da, 2 nuqta font family nomi. Misol uchun aniq oila nomini yozmoqchi bo'lsak, aytamizki Times New Roman deymiz. Keyin bu topolmasa, virguldan keyin hay Timesdan birorta topib ber. Times, ha, Times oilasiga dan topib ber. Bo'lmasa serif oilasidan topib ber. Endi serif oilasini ichiga Times oilasi kiradi. Xuddi bu misol uchun bizani katta shajaramiz bor, katta katta avlodimiz bor. O'sha katta avlodimizning ichidan bizani oiladan misol uchun Times oilasi bo'lsa bizani oilamiz. Bizani oilamizdan misol uchun Elbekni topib ber deganday bo'libdi mana bu. Misol uchun Elbekni topib ber. Agar Elbekni topa olmasang, uni oilasiga borgin. Ha, o'zingda falon. Agar ha, agar uni oilasidan ham birorta hech kim bo'lmasa, uni avlodlariga borgin. Avlodidan bo'lsa ham mayli. Tushundingmi? Kamida mana shu yerdan bitta nima topiladi. Ya'ni font topiladi. Xuddi shunday qilib, misol uchun Arial, Arialni topib bergin, bo'lmasa o'sha oilasini topib bergin, oilasidan biror kishini, bo'lmasa sans serif oilasini topib ber. Va uchinchi paragraf Lucy'da konsolni topib bergin, bo'lmasa Courier'ni topib bergin, bo'lmasa Monospace'dan birortasini topib bergin deymiz. Mana bu yerda farqini ko'rishimiz mumkin. Misol uchun mana bu New Times New Roman'da, mana bu Arial'da, mana bu esa Monospace'da. Ana qarasak endi ortadagisi. Ortadagisi o'xshash osonroq, soddaroq. Ha, ana endi font web safe deydi. Keyingi nimaga o'tdik? Hozircha hech qanaqa. Yo'q. Kommentariyalarda tinch. Ha, CSS web safe fonts. Web safe nima degan? Web safe fonts are fonts that are universally installed across all browsers and devices. Demak, webda xavfsiz fontlar deydi. Endi buni ha, xavfsiz. Endi qarang, xavfli xavfsiz degani sani agar fonting topilmay qolsa, xavfsiz bo'lib, xavfli bo'lib qoladi-da, chunki sani veb sayting xohlaganingdek ko'rinmaydi. Bu veb sayt tuzuvchi odam uchun juda katta xatar. Tushundingmi? Ana endi misol uchun qara, agar san mana bu yerdagi misolga e'tibor beraylik. Misol uchun ana shu brush serif degan oilani font family dedingda brush serif deding. Yopding buni. Ana endi ehtimollik nima? Browserga san, ya'ni veb-saytingni ishga tushirganingda aynan o'sha san aytgan fontingni browser topolmasligi mumkin. Topolmaganki yozmaydi. Topolmaydi, yozmaydi emas, prosta o'zi xohlaganini qo'yib chiqaradimi, bilmadim qanaqa o'zini tutadi, lekin o'sha payt san xohlaganingda veb-sayt chiqmaydi. Bu ko'p hollarda bo'lishi mumkin. Nima uchun? Chunki san har doim mana bu oddiy veb-sayt tuzmaysan-da. San misol uchun agar sport zalni veb-saytini tuzib berayotgan bo'lsang, u yerda qanaqadir o'ziga yarasha naqshinkor bir boshqacha fontlardan foydalantiradi san dizayner. Agar o'shani brauzer topa olmasa, o'sha u san uchun muammo bo'ladi. Chunki dizaynerdagi veb-sayt bilan
dizayndagi veb sayt bilan sen yasagan veb sayt juda ham katta farq qilishi mumkin-da. Tushundingmi? Shuning uchun bir necha berib qo'yish kerak. Ana bu oxirgilari veb sayt bo'lishi kerak. Ya'ni hamma browser yoki telefondan kiradimi yoki browserdan kiradimi bilish kerak o'shanaqa font borligini. Tushundingmi? Xo'p, fallback fonts. Fallback fonts degani o'sha birini topmasa ikkinchisi, uchinchisi boradi-ku, ana shu fallbacklar 100% topiladigan bo'lishi kerak, demoqchi. Here are three font types: Tahoma, Verdana, Sans Serif. The second and third fonts are backups in case the first one is not found. O'sha gapi. Oiladan bittasini topolmasa, oilasidan xohlagan bir kishini so'raydi. Agar u oiladan bo'lsa, butun avloddan o'sha Tahomani topolmasa, Verdanaga bo'lishi mumkin. Ana endi best website fonts for HTML and CSS. Arial. Eng yaxshilar. Bilishing kerak. Misol uchun bu yerdan aniq Arialni bilishing kerak. Verdanani bilishing kerak. Misol uchun Helvetica'ni bilishing mumkin. Bular hammasi sans serif. Ya'ni naqshing ko'rinmas emas oxirlar, harflar. Xayr, Tahoma bulardan misol uchun Tribute MS'ni ishlatmasang ham bo'ladi. Times New Roman bilishing kerak. Georgia. Garamon, Courier New misol uchun Monospace'dan yo'lda bo'lgin. Brush Script MT. Solcha Arial'ni bilsang, Verdana'ni bilsang, Times New Roman'ni bilsang, Courier New'ni bilsang, Georgia'ni bilsang bo'ldi. Tushuning? Ana nimada qolib ketdim? Hop, Arial Sans Serif. Arial'ni bilamiz, Verdana'ni ham bilamiz. Helvetica'ni ham bilamiz. Tahoma has less space between the characters. Ya'ni orasida nima kam? Joy kam harflarni, Tahoma'ni farqi. Ulardan. Tushundingmi? Qara, misol uchun Amerika bu yerga kelsa, qisqaroq ekanda, misol uchun oralariga qara, bu kengroq. Keyin oralari ham ma'lum farq qilish kerak. Ну, айтып отырыпты. Біз мысал үшін пикселлерді көре алмады, кем бөлшіміз мүмкін, лекен берді. Орасы да, әрфілен орасы да, кем жөй болды, деп отырыпты. Times New Roman. It's also primary font for new for Windows device and application. Windows ішлетадыған хамма техника, телефон бөледім, планшет бөледім, мабу, компьютер бөледім. Windows телефонлары болды. Xo'p, Times New Roman'da yozar. Ha, Times New Roman'ni standart qilib olgan ekan. Georgia bor ekan. Georgia is elegant shrift font. Elegant ekan. It's very readable at different font sizes, so it's good candidate for mobile responsive design. Mobile uchun, demak, Georgia yaxshi ekan. Garamon classical font for use many printed books. Ko'p chiqariladigan kitoblarga ishlatiladi. It has a timeless look and good readability. Demak, doim uni ishlatsa bo'ladi. Misol uchun, bu o'tib ketib qolmaydi. Mashhurligi va yaxshi o'qilar ekan. Courier New is most widely used monospace serif font. Courier New is often used with coding displays. Monospace orasini hammasini ochib-ochib ekanda. Ha, buni qachon ishlatyapti? Aytyaptiki, kod yozayotgan payting. And many email providers use this default font. Courier New is also standard for movie screenplays. Yani ha bu shart emas, lekin aytayapti. Ana kinolarda mashhur chiqadi yozasan. Ha, shunaqa. Kino aytib o'tib, movie screenplay. Ochib chiqadi yoziladi. Xo'p, qara. Bizaga tegishli bo'lgan joy mana bu coding display degan joyi. Ya'niki biz sen website tuzayapsan-ku, mana vetrichkoning o'zbekchasini. Ba'zi kod mana bunaqa bo'ladi degan qismlarni aynan shu Courier New'da yozgin deyapti. Chunki qara, kodga o'xshaydi. Aha, anaqa kommentariya nima? Yo'q, kommentariya emas, kod. Yo'q, komment. Mana. Qara. Misol uchun ana bunaqa ko'rinadi deb aytasan-ku, veb-saytingga misol uchun uni qo'ymoqchi bo'lasan. Foydalanuvchi ko'rish uchun. Aytasan-ki, mana shuni, nimasini, stilini Courier New qilib qo'yasan. Ajoyib vaqt kelgan payt tushuntiraman.
Ana indi. Font style. Stili bu. Font style. Fontumuzun stili. Esinde böyle. Esinle oturduktan paytamız italik kılardık. Emphasis vererdik, bold kılardık. Strong vererdik. Strong vererdik. Bu tagleydi. Lakin bir tane altın koydu bu arada. HTML fakat text için, content için. CSS ise ona stil için. Şunun için o strong, italic, ile, emle, hamısı isimizden çıkartmamız gerek. Ula var, peki isimizden çıkaramız. Kere bayağı mı? Hı? Kere bugün de yem mi? Kere bugün de mavun işletemiz. Bize de paragraf var. Bana normal degen paragrafımız. Class vergen bize de. Bunun font style normal. Özü o. Umumi halatı normal duradı. Normal. Xo'p, uni endi italik qilmoqchi biz. Mana buni iga olib, bu yerdan ini yopguncha, bunga bitta italik mana biror narsa degan class beramiz va font style'ni italikka tenglashtiramiz. Italik deyishda, endi tekstda yozib o'tiramizni, prosta font style berib, mana. Mana so'ra bilib tushunarli bo'ladi. CSS o'zining ishini qiladi, ishini o'zining ishini. Ha, sen ham deganimizni anaqa ekan. Kerak emas ekan. Endi u payt pola ponadik hali bilmas edikda. Na qachon ishlash kerakligini. Lekin endi uni esdan chiqarib, mana bu mana bundan ko'proq foydalanamiz. Font style oblique. Oblique nima qiladi? Bir xilga o'xshayapti-ku. Shunaqa narsa bor ekan. Xo'p, mana sochi oblique the text is very similar but less supported. Ha. Böyle oblikni işletme degan ekan da. İtalika juda o'xshaydi, lekin kamroq browserlar buni qo'llab-quvvatlaydi. Ya'ni shuni browserga qo'ysang, tushunmaydi browser. Tushunyapsizmi? Shuning uchun italikni ishlatgan ma'qul. Font size. Font weight. Weight degani misol uchun yuki deganda, misol uchun bir kishini vesi qanchalik semizlik, qanchalik og'irligi bilan belgilanadi, to'g'rimi? Endi og'irligi bilan belgilanadi. Mana semizligidan bilasan. Mana misol uchun og'irroq. Mana misol uchun yengilroq. Strong bold qilib o'tirardik. Ha, strong bold qilardik. Ana endi normal lighter bold. Class beramiz font weight deymiz. Qaragin. Fontni nimasi bor ekan? Uni sal egiltiribroq yozish font style edi. Font style edi. Uni qalinligi esa font weight. Font weight. Tushundingmi? O'zaro bo'lar. Bold bo'lsa qalin bo'ladi. Yoki mana 900 bersa ham, qiymat bersa ham bo'ladi-da. 1000, 1200 qalinlashib ketadi. Bold demak, mana bu o'xshayapti-ku, demak bu boldlar 800 lar orasida bo'lishi kerak-da. Hop. Font variant debdi. Font variant in small caps font all lower letters are converted to uppercase. However, the converted uppercase letter appears in the smaller font this font size than original uppercase letters. Qarayin, normal bor font variant. Font variant degan narsa bor ekan. Font variant degan narsa bor ekan. U normal holatida sen yozgan qanaqa yozgan bo'lsang, shunaqa turadi. Masalan, uchun birinchi harfini katta harf bilan yozding, keyingi tekstni keyingi qismlarini kichkina harf bilan yozding, to'g'rimi? Ana endi font variant nima qilar ekan? Agar uni small caps ga qo'ysang, hammasini katta qiladi-da. Birinchisini aynan katta harfni kattaligida qiladi. Qolganlari ham katta harf, lekin kichkina harfni kattaligida qiladi. Tushundingmi? Qarang. My katta harf. Bu ham katta harf, lekin kichkina. Lekin kichkina. Urib qo'yganda. Zamas ekan. Zamas ekan. Qanaqa font? Font variant deymiz, small caps deymiz. So,
Rahmet eylesin. Font size. Fontun kataligi. Being able to manage the text size is important in web design. However, you should not use font adjustments to make paragraphs look like headings and headings look like paragraphs. Yani, yani bize de font size ne mana imkoniyatını verir ki? Katalaştır işte. Ha, katalaştır. Karagin. Mana bu heading doğru mu? Hmm. Sarlavha. Mana bu H2. Hmm. Küçük roh sarlavha. Mana bu text. P. Ha, P. Hani şimdi bize de bize de CSS ayet yaptı ki mesela font size degan narsa beraman. Yani sizler hani şimdi paragraflarınızı katalaştırsalar bo'ladi. Kalınlaştırışını hem gördük, doğru mu? Font weight. Ha, font weight. Font weight'ni bold kılıp, ma bunga, font weight'ni bold kılıp, semirtirip bunu. Katalaştırsak. Haş bir bilen bir hıl bile. Lekin CSS ayırtı ki, kamer buna kabdül aziz de. Çünkü semantika esten çıkıp getip oladı. Semantika. Semantika her doim esinden çıkarasam ben yine esle tamam. Hadi. Ne madem YouTube'dakilerim her doim esinden çıkaralım. Biz de semantika bu üçü HTML'ını örgendik. Yani her bir tag özünü işini kılış gerek. Misol üçün. H1 dedik mi? H1 dedik mi? Şu sarlavhanı belirleş gerek. Yani, misol üçün P dedik mi? O bitti paragrafını veriş gerek. Eğer biz o hazır P'ni font weight'ini semirtirip bunu keyin razmerini katalaştırıp koyuyorsak H1 bo'lib qoladi. Lekin o'zi P. Vazifasi boshqa. Hamma tek o'zini vazifasi qilishi kerak deganda semantika. Kerak qoladi ya bir narsa. Aha. Qachon kerak bo'lib qoladi? Misol uchun sen veb-sayt tuzayapsan, nimangda kompyuterdagi shakl kattaroq bo'lish, kichikroq bo'lish kerak. Chunki ekran katta joy ko'p. Na, teskarisi. Ekran katta joy ko'p, fontimiz kattaroq ko'rinishi kerak. Uje telefonlar kiradigan razmerga veb-saytimiz taqlayotgan payt razmerni sal kichiklashtirishimizga to'g'ri kelishi mumkin. Tushundingmi? Ya teskarisi bo'ladi, nima qilib bittasi bo'ladi-da. Font size'ni o'sha payt o'zgartirishimizga to'g'ri keladi. Set font size in pixels. Setting the text with pixels gives you full control over the text size. Font size'ni pikselde verdi yaptı. Karın ya, bu H1'ni 40 pikselde koydu. Ben şunca bölerken tahmin. Burada pikselde ne yapayım? Kaçı bölüşünü tasavvur kılı bölüşümüz gerek. Ha, güzel. Misal için 40 piksel, burada H1 için burada kat da karı. H2 için burada misal için 300. Font size P'le de, ne bunda? 14. Tushunarlimi? Hmm. Font size ekan. Set font size from with EM. Hop, ana endi e'tibor beramiz. EM bu tagizlar shaklida. Hmm. Tag edi demoqchi bo'lsan? Tagizlar endi. Yo'q, EM u qalin egiltirib qo'yadi, italikka o'xshatadi. Bu tag edi. Bu endi o'lchov birligi xuddi pikselga o'xshaydi. Qarang. To allow users to resize the text in the browser menu, many developers use EM instead of pixels. EM is equal to current font size. The default text size in the browser is 16 pixels. The default is 16 pixels. So the default size of one EM is 16 pixels. The size can be calculated from pixel to EM using formula pixels going in and out to EM. And in the other bazı odamlar bor. Misol uchun men. Ha, pikseldan foydalanaman. Yo, men boshqa narsa aytayapman. Misol uchun qarang, men Visual Studio'mda ham, Visual Studio kodimda ham kattalashtirib qo'yganman-a. Fontni kattaligida. Browserimda ham ko'pincha ko'rasam, unaqa kattalashtirib ishlayman. Mana endi aytayaptiki, agar bu meni xohishim, to'g'rimi? Foydalanuvchi sifatida xohishim. Sen eğer dasturçi sıfatı da manga pikselde nima qilib yuborsan, pikselde yani web saytni tuzib yuborsan, men kattalashtiraman mı, kichiklashtiraman mı farqi yo'q bo'lib qoladi.
Ya'ni bir xil turadi. Chunki u pikselda qotirib qo'yilgan. Siz pikselni berasiz, lekin. Ну, я айнди эмне ўрганамиз энди. Хўп. Энди ко'тарасиз, тез ко'тарасиз. Ана, ҳа. Браузерни дефолт ҳолатидаги фонт сайзи қа, размери. Дефолт ҳолатдаги фомалчан, я автодик. Ya'ni odam o'zi qancha qilib qo'ygan bo'lsa, doimiy hayotda doim ishlatiladigan fontni razmerni o'sha bo'yicha hisoblab IM chiqarib beradi. Tushundingmi? Agar default, ya'ni o'zi hech narsani o'zgartirmagan bo'lsa, brauzerlar 16 piksel bo'lar ekan. 16 piksel 1 IM ekan. Chunki 16 bo'lingan 16 1 ga teng bo'ladi. Agar misol uchun men 20 qilib qo'ysam, o'sha meni brauzerimni fontini, font size'ini 1.25 bo'ladi, 100 dan 25. 1.100 dan 25 IM bo'lib qoladi. 300 IM. Tushundingmi? Mhm. Sochma 2.5 IM degani 40 pikselga teng bo'ladi. 185 degani 30 piksel. Bu ham zo'r narsa. IM ham zo'r. Bu piksel emas, IM deb yozasiz, to'g'rimi? Oxirgi piksel. Piksel emas, IM. Agar piksel bilan IM aralashtirgan bo'lsangiz-chi? Ya, bizimdir. Ya, piksel bilan aralashtirdim. Protsent bilan aralashtiryapti. Font size 100%, font size 2.5, font size 1.87. Men pikselni berganman, shu paytgacha işte, hozir yangi to'g'ri bo'lmaymanmas. Xohlasang, o'tkaz, xohlasang shart emas. Bil shunaqa narsa borligini bil. Chunki bu ko'pincha dizayner tomonidan senga maket beriladi. U aytadi, IM-da bo'lsin, pikselda bo'lsin. Sen buni o'ylashing shart emas. Sen uchun hamma narsa tayyor bo'lib, CSS ham ko'pisi tayyor bo'lib keldi. Chunki Figma degan, misol uchun Figma ko'p narsani tayyor qilib beradi. CSS ni ham deyarli yozib beradi hammasi. Sen copy qilasan, shu joyini paste qilasan. Tushuning? Shuni bilishing kerak. In an exam, the text size in EM is the same as previous example in pixels. However, the EM size is possible to adjust the text size in all browsers. Shuni ko'ramiz mi? Xo'p, bizda ma'lum bor. Katalashib ketdi. Bir xil bo'lib chiqdi. Ha, bir xil turibdi ekan. Bu ham katalashib ketdi ekan. If you use pixels, you can still zoom tools to resize the entire page. Ha. Pikseldan foydalansang ham, men hozir qildim-ku, kattalashtirib, kichiklashtirdim. Bu payt teksting o'zgaradi, deyapti. Pikselda yozganimizda ham hozir kattalashdi-ku, o'shani aytyapti. Bo'lar ekan. Xo'p, unfortunately, there is a still problem with older versions of Internet Explorer. The text becomes larger than it should be with, when made larger and smaller it should be when made smaller. Xo'p, qarayin. Bu nima demoqchi? Xo'p, Internet Explorer bilan hali muammo bor ekan. U o'sha odamlar toshga tag yozishdan keyin kompyuterga yozish boshlagan payt Internet Explorer degan narsa bo'lganda, ahtimollarda ana o'sha narsa IM'ni ozgina tushunish qiyin ekan. Shuning uchun ikkalani qo'yishing kerak ekan. Bodini fontini 100 piksel deyishing kerak. Qolganini IM'da berishing kerak. Of the text size can be with view width unit, which means viewport width. Viewport width. The way the text size will follow the browser window. Hop, ana. Mana. Viewport width'dan işletsen böyle erkende. Hazır mı? Mesela bir şey dersen bu mıydı mı? Tabi olamak sen de. Karayın küçükleşmedi. Pikselde yazgan paydı.
Gördün mü? Kichkina. Ha, kichiklar, misol uchun kichkinaroq telefonda bo'lsa, u bunaqa katta narsa bo'lib qoladi-da. Tushundingmi? Ana endi mana buni qara. Xuddi shu muammoni nima qilish uchun mana bu yerda viewport width degan narsa bor. Ya'ni o'lchaydi, browserdan kiryapsanmi? Telefon kompyuterdan katta bo'lsa, kompyuterni viewport width bo'yicha hisoblaydi. Telefondan kiryotgan bo'lsa, yo'q, bir xil turadi, kichiklashadi. Kichkina bo'lsa, normal holda, deysan. Shunaqa viewport width bizga kerak narsada. Katta ekran uchun kattalashadi, kichik ekran uchun kichiklashadi. Zo'r narsa. Qanaqa hisoblanar ekan? Qanaqa yozib viewport width? Viewport. Ya'ni bu ko'pincha bir viewport width foydalanuvchi nimasini kengligini 1%. Ha. Bir viewport width. Shunda aslan border tuzatgan bo'lsak-chi, border ga 2 piksel demaymiz-da, 2 va o'sha deymiz. Ha, buni 10 pikselda bergin. 10 pikselda bergin. U katta narsa emas-ku, text misol uchun kattaroq qaragin. Qara, mana bu misol uchun. Qaragin. 400 ga keltiraylik. Viewport berilgan, bu to'g'ri. Viewport berilgan. Viewport. Qara. Mana bu 400. Mana bu browserchani, kichkina browserchani kengligi. Mana bu responsive textni, ya'ni katta kichiklashayotganini ko'ryapsan-a? Demak, mana shuni olgan, mana shu kenglikni 10%ni hisoblagan. Mana bu 40 ekan. Tushuning? 400 a? Mana buni olganda 400 ni 5%ni hisoblayman. Bu 20 bo'ladimi? 20 bo'ladi. Ko'rding? Bu narsa ekan ana shu. 5 viewport width tekstda ishlatsa bo'lar ekan, o'zi. Yaxshi, anchagina katta ko'rinadigan bo'ladi. Qara, kattalashib ketgan, kattalashadi. Kishilashgan bo'ldi, kishilash. Tushunarlimi? Endi. Bitta nima ko'raylik. Kommentariyalar. Kommentariyalarda hamma yo'q, tinch. Ha. Google Fonts. Endi Google Font nima? Misol uchun Sofiya bizda ham bor-a, pishiriqlar sotadigan nima? Do'kon. Mana shu Sofiyani agar veb-saytini taqlasang, mana bunaqa fontdan foydalanish deyish mumkin. Google. Google emas, dizayner. Sofiyani yozishda mana shunaqa fontdan foydalandi desa, keyin o'zimiz ham dizayner bo'lishimiz mumkin. Ha, bu shuning uchun dizaynni o'rganish kerak bo'lgan. Qarang endi. Mavzuga qaytaylik. Mana shunaqa fontdan foydalanasan desa, browserlarda bunaqa default holatda, ya'ni default degan so'zni bilib olishing kerak. Avto holatda deysanmi, nima deysan-ku? Default holatida, by default deydi inglizcha. Default holatida bunaqa font yo'q. Buni biz veb-saytimiz bilan birga olib kelishimiz kerak. Birga olib kelishimiz kerak. Xo'p, Google Fonts degan narsa bor. Shu, aynan shu uchun chiqarib qo'yilgan. Google Fonts. Nimadir kerak bo'lsa, qanaqadir stil kerak bo'lsa, shuna kelasan. Poppins degani juda mashhur edi, misol uchun. Oxirgi paytlar Poppins. Qarasan, tanlab olasan. O'zingga keraklisi. Select this text. Ko'rdingmi? Link. Link. Ctrl C qilasan, yoki download qilasan. Eng osoni shu. Shuna qilasan,
heading'ni tiqib qo'yasan. Xuddi nima o'qigan kabi. Heading ichida link qilib o'zi tayyorlab berilgan, ko'rdingmi? Popens. Shuning uchun Edmond Styles. Buni yana qo'shaverasan. Shuning uchun buni ham qo'shib bo'ldi. Extra light. Tushundingmi? Demak, mana shunda birinchi buni HTML-ga skacha, bu linkini ulab qo'yasan. Ko'pincha Google Fonts'dan foydalangan ma'qul. Chunki Google Fonts yo'qolib qolish ehtimoli katta. Boshqa veb-saytlardan nima qilsang yo'qolib qolishi mumkin. Yo'qolib qolishi ham mumkin veb-saytda. Veb-sayt misol uchun o'z ishini tugatgan bo'lishi mumkin yoki o'sha fontni olib tashlashi mumkin. Lekin Google Fonts juda ham ishonchli. Keyin nima qilasan? Headga ulading-ku linkni. Body'ni ichi, aynan CSS-ni ichida font family'ni aynan o'sha nimani ulagan bo'lsang nomini yozib qo'yasan. Ochdi turadi ya nomi. Google Fonts. Google Fonts turadi. Keyin seri. Xuddi hozir men Poppins deb terdim-ku. Juda Poppins'ni bir yerga yozib qo'yasan. Keyin backup. Ya'ni uni buni topa olmasang qayerga borsin? Serifga borsin. Sochi audio wide degan. Keyin nima? Ha, mana sochi. Ana qaraysiz. Mashinalarni veb-saytini taxlab bersang, birorta. Mashina qadar foydalansang. Hammasi Google Fonts. Google Fonts to'g'ri. Bir nechtasini ham olish mumkin. Ko'rdingmi? Keyin so'rov vaqtida class bir nechtasini berish bo'ladimi? Qarang, mana bu yerda. Requesting multiple fonts may slow down your web page, so be careful about that. Ya'ni bir gala fontni skacha qilib qo'yib, HTML'ning headerni ichiga uni ishlatmasdan qo'ysang, veb-saytingiz sekin ishlaydi. Ha, chunki u veb-saytni qasmini ko'paytirib tushan, megabaytni ko'paytirib tushan sizga yaxshi kerak. Rasmlarni kompress qilish kerak. Rasmlarni qisqartirish kerak desan. Keyin ana bitta de nechtadir nima bo'lsa bo'ladimi? Class. Ana qilib nuqta masalan, nuqta. Class deysan? Bizaq classlarda qanaqa? Aytmoqchimanki, CSS yozganimizda bitta de nechtadir classga bir xil narsa bermoqchi. Ha. Ha, aytamiz bugun. Buni aytaym, qachon aytamiz. Bo'lish kerak. Combinators ko'tamiz. Qaragin endi. Tushundingmi? Bir necha fontni olib qo'yib ishlatmaslik qilmagin. Sofiya effekti ham bor. Mana o'zing bilishing kerak bo'lgan. Unda effektlari ham bor. Google Fonts effektlari bor. Ha, shunday bo'lsa. Mhm. Masalan, font effect fire. Nasıl çıktı? Shadow bilan qilsa bo'lmaydi buni. Shadow bilan. Ha, shadow bilan qilish kerak emas. Nega mana o'sha oxirgi shadow bilan qilmaganmi? Yo'q. Font effect bilan. Ha. And CSS font property. The font property shorthand property for. Font deb yozasan, 20 piksel arial sans serif deysan. Kattaligi font. Size font family. Yoki font style, font variant, font weight. Keyin bu font size, keyin bu font family. Mana shunaqa yozsang ham bo'ladi. Eringan payting. Lekin sen hozir birma-bir yozish kerak. Yaxshiroq tushunish uchun. Hozir bunaqa yozaman, font deb yozaman, qo'yman. Hamma nimalar beraman. Qachon qilib ketasan? Qaysini yozishim kerak deysan? Ana endi. Icons. Veb-saytda hamma joyda ikon ko'riladi. Mana bunday misol uchun. Home bor. Globus uchun bu panna hammasi demak bor. Deyich ket bor emas. Davom etamiz.
ikonkalardan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Qanaqa qilib ikonkalardan foydalanishimiz mumkin deyapti. Font awesome. Font awesome degan narsa bor. To use font awesome icons, go to fontawesome.com. Font awesome'ga borasan, registratsiyadan o'tasan. Hozir qaragin. Start for free qilasan-da. Xo'p. İkita narsa, ikita web saytni ko'rdik. Google Fonts. Google Fonts. Kim? Font awesome. Kim ana siz chegi olib qo'yasan grid, grid garden, shax for frogi hoya olib qo'yasan, otiga olib qo'yish. Browserdan ku. Zakladka. Browser. Ha, yulish chaqlasan shu. Hmm, to'g'ri qo'yasiz, yana zakladka. Ay, double switch qilsam chiqib ketdi. CSS. Icons qilib, icons. Xo'p, ana endi. Sign in and get code. Add in section. Head yozib qo'ysam. Bundan qolasiz, to'g'rimi? Faqat bundan script olinar. Undan link olingan edi-ku. Bu anaqa yoziladimi? Java yoziladi. JavaScript. Yoziladi kompas. Qanaqa bo'ladi? Script Java kelar, keyin Java ishni o'qisa bo'ldi. Berakov, bu adam akıllı gizli mi tutuyor mu? Proje, zaten proje ne yaz? Allah ha proje ne o? Korktu mu? Maşın tellaş kereği bulup oladı. Ha. Desktop. Desktop? Bunun yıldızı? Bilmez mi? Ne oldu bu? Ben ne kadar çok kere gülüp başımı kendi. Aa zor lan. Makas gibi. Ne kadar gelmez. Regular mı gelmez söyledim. Kare ben bu anamı işletesem. Kapıya işte. Şuna yaklasam. Şuna vurup ben yapayım. Zero. Esen. Biz de sen yapmış gibi mi sakin? Makul geldi bu oldu. Şu şekilde. Bu hazır işine kutluşuna gidiyor. CDN. CDN. Ne o CDN? Docs getiraz. Fasfa kameram sonuçuna. Türlü kulüp koydum belki. CDM'ına ulardık bir vakti ben onlarda. Nahopki. Free. Start for free. Enter your email to create your first key. In my email. Already have an account. Google. NPM blast nice class. Mamın olamaz. Olamaz.
Control, ana bir tilde'ni basamız. Terminal açamız. Control, tilde. Koleyin tabın tepesi deyip nokka. Control. Koleyin mi açıldı sende? Ha. Nasıl? Sende karanı atırıptı. Select default shell. Sende azı power shell durduk o. Git musundan sıkma gelken iyiydi ha? Git yapma. Gitme. Bostu. Şimdi? Ha. Alıyorum. Terminal musun? Yavaş. Karayın o zaman hatırlayıcı. NPM safe. Onda olsun buralarımız. Karama. Alıyorum. Karama. Görgün ben şu NPM'e bunu yazganım değil mi birdeki? Dıl bakılısı. Kontrol bakıldı. Şu an resmi çıktım. Sen de yok yok şu. Karayla sila deyem ben nasıl yapayım? Nasıl işte yaptı? Sen de hazır NPM yokken de install NPM. Bizim kelim. Ne, Google'da varsa. NPM bu package manager'da downloading Node.js NPM box. Download. Install NPM. Node.js NPM install. NPM. Node.js nasıl yazılmıştı yaptı. Slide point kapıramız. Ya NPM nasıl yazılmıştı kaydıkça sen git nasıl yazılmıştı ki. Yani GitHub plan işleşme organizasyon videomu görüp çıksın gerekli. Git install. Git install diyemiz. Abi orada git down git cmc nokta com çıkartıyor. Bunun şu birincisi. Download kılasan Windows'a. Ustanayı kılasan. Ki Mavir'e kirganinde Mavir'de sen select default shell kılasan da 5 netelleysen. Şimdi bu tanka tanka. Bekanmış mıyım? Üç tarafı yiğit. İşte o kadar gitti. Tamam. Kayseri bir şey. Tamam link. CMC nokta falan. Download kıkır. Download. Mana. Mana shu linkni videoni opisaniyasida qoldiraman. Shunisgacha chat qilib olishing kerak. Keyin qara, e'tibor ber. Mana bu yerdan select default shell qilgan payt nima bo'ladi? 5 ni tanlaysan. Tushundingmi? Keyin buni udalt qilib qayta yangi plus chaqilsang, u 5 bo'ladi. Keyin bu yerdan npm install minus n save font olsan font olsan free. Mana bu yerda ustanayiz qilib bo'lgandan keyin ko'rdingmi qancha narsa paydo bo'ldi? Ana endi. Nima qilishimiz kerak? Mana narsa bor ekan. Hop, mana bu yerda qarang, dirsam to'sin ustidan bo'lsa. Bu balki tayyor tegidan qaralsagandir. O'zingiz bor linklardan ishga o'tiradiyor. CDN'dan faydalanış gerekirdi. Ondan şöyle gece on kod. Nasıl nasıl gibi. Ha. Yani bize node modules var. JS var. All min JS. Var. Sorun mu? Yani şu all min JS'ke ulap koyuşumuz gerek. Ha, bize de
Hala kod yazma gerek neyse. Script source diyoruz. Bir daha arkaya çıkalımız. Node modules'a kiramız. Font awesome'a kiramız. Fark ettim neyse. Okey açtık. Normal değil. Normal açılış kırdık. Font olsun mu o zaman neden? Ben şimdi personel noktamız. All mean JS'ni açıyoruz. Copy relative class. Olan sana şu lafı kalay bunu. Güzel mi? Ha, font olsun içi de içi yakar bir de. Ha, olanı bildik. Böyle. O. Hani indi. İnce bakın ki yap boş olanı ne gireydi? Ne indi ki yerek şuna bak. Örgen, köp papkaların buluşu. Reklere de cüzeye köp böyle bu halde iş neresi? Hani indi. Hop. Icon first. Class first for camera desa. Hadi. Bu ilk kanka ne tanesiye? Kraliç. Kamera çıktı. Ne bu ilk kanka ne tanesiye? Ne font olsun ne var li bu ilk kanka ne? Bir pullar da var. Kalay. Ne bakıyordun gördün mü? Ben Kentrel tilde'ni, mal tilde degen ama bu manota belgiçi. Boşa eskanı pastada turadı. Kentrel tilde'ni bozgan paytım manga terminal çıktı. Terminalim manı 5'te turuptu sanki. PowerShell'da turuptu. Manca silada hem PowerShell'da turuş gerek. PowerShell'ın ne maklamız dedik? Boramız mana bu yerge. Ha. Git çizikçe cmc.com downloads adaşmasam şuna kayıt. O linki sana kayıt. Bana şu an. Ne verdin download kılıp işleyiz. Korkma öyle. Node modules bu. Sizi çıkardı. Bu bor narsa. Olduğuna yazıp koygan. Akıllı program işlep zaten. Bize uçun. Faydalanışımız için. Kılgan. Demek fast yazanız. Fa yazanız ki. Kim bunu make on kalıgını yazanız. Fast fa yazanız. I'm searching on fast de boş olsun. Fa. Ne bölüşüm ki? Cloud. Buna kadar Osmanlı olup yazamaysan sen. Borlayını görüşmemiz gerekiyor. Ha, bir yerden görüşün kere. Icons değilsen. Icons. Icons. Kısık bazen şuna bir şey. Nasıl mesaj? Hı? Like. Icons kim var işte. Sadece free gibi basıyorsun. The free sentaladık ko. Ben şu free ile daha mı sen faydalanışın mümkün? Zorlara. Böyle kendi. Ben ne için dedim ki bunlar sabır? Kim bunlar sabır? Bunu karakana. Bu free mi bu? Ha, nasıl free? Yok. Osaka bugün ha? Her Osaka tükenmeydi bu. Load mu okusun ki teyre. Kale. Öyle mi? Ne var dedi ona? Ki. Linkini hem. Ahırda şey koymuşum. Ha. Ders tükeşeden oldu. İsletesem. Videonun hepsini hasta kolduramı. Bu videonun kayıt kurup çıkartıken petin. İsletesem. Öyle değil mi? Linkleden tezi tüketemiz. Link bu arada A. Esinde mi? Ben bakarken batan kılışı örgendik. Border veremiz dedik. Şimdi anın kanaka halatlıydı buluşu mümkün. Link halatlıydı. Normal halatlıydı. Visited kırılgen halatlıydı. Hover üstüge borulgen halatlıydı ve aktif paytıydı.
Ya'ni chiqqiz qilib bosdik-ku. Ana mishkamizni hali knopkasini ko'tarmaganmiz, tuzakdi. Aga aktiv bo'lganda deb. Ha, aktiv bo'lganda bunaqa stil, visited bo'lganda bunaqa stil, hover bo'lganda boshqacha stil ko'rsa bo'ladi. Bu o'sha foydalanuvchi bilan interaktiv veb-sayt tuzish boshlagan bo'lamiz. Qani nimamizda streamimizda biror kishi ko'ryapti. Assalomu alaykum, salom berayotganlarga. Alaykum assalom. Va alaykum assalom. Xo'p. Anin text decoration bor edi, ha? Mana shu yerni o'zi ko'ramiz. Agar text decorationni olmasak, tagini chizib qo'yadi. Text decorationni non desak, tagini chizmaydi. Link masalan hover qilganda underline ga turdi, ko'rdingmi? O'rtachasak hover qilganda oddiy tekstdan farq qilmaydi. Ko'rdingmi? Lekin bu tekstda qarashi underline bo'lgan yaxshi. Chunki bilmadim, nimagadir internet chiqqandan beri linklarni ustiga borgan payt tag chizilishiga o'rganib qolganmiz. Agar bu hozir tag chizilmasa edi, bu linkligini bilmaymiz. Nektib o'ylamaymiz. Yo'q, o'ylamaymiz. Targetda esingdami? Targetni blank qilsak, yangi nimadan ochib berardi. Xo'p. Aktiv holatda underline qil. Ya'ni bosgan paytimiz. Background color yellow. Right. Ham narsani ham bilganing yaxshi. Ko'rdingmi? Prosta rangini beramiz. Link button qilish. Kolorni ham aynan bir qismcha suv uchun ham berish. Yo'q. Unaqa qilishimiz mumkin emas. Spam bersingiz. Bu joyga qizil, bu joyga sariq. Yo'q, nima kerak senga unaqa? Qizgina. Kerak emas unaqa. Linkni buttonga o'xshatib qo'yish mumkin, unga border beramiz. Ha, link visited bilan nimani? Background color bilan qilamiz, padding beramiz, text line beramiz, decoration nolgan, display line block qilamiz. Button ga aylanib qoladi. Mana bular ham misol uchun link o'zi aslida. Lekin o'sha vaziyat qiyin bo'lsa kerak, mana misollarini men yozamayman, ko'taraman. Nimani? Misollarini. Misollarni yozish mumkin, bitta divka olasan, box border berasan. Yo'q, misollarni qayerdan u rangli bo'lsin. Mayli, ko'ramiz. Yo, lekin avision form bo'lsa, mana shu bitta rasmga olib qo'yish. Rasm qilish mumkin, qayerda? Shunaqa qil. Ola ko'rdi, rasm qil. Order list bor, unordered list bor edi. Bu HTML'da UL, bu OL edi. 1, 2, 3, 4 bo'lardi bu. Lekin qarang, bu to'rt burchak nuqtasi. Buniki aylana ichi bo'sh. Bu 1, 2, 3, bu. Hop, bularni endi qanaq qilamiz? Birinchi. Birinchi. The list style type property. Different list item markers. The following example shows some of the available list items in the marker. A, B, C, D qilgan ekanda. Hop, bizda A list bor. Circle degan buni. Aylana. Default holatda u doira bo'ladi, ichi to'la qora edi. Bu aylana. List style type square. To'rt burchak. List style type OL'larimiz o'sha. Upper Roman, lower Alpha. Alpha degani o'sha ABCD bo'lib ketadi. Ayni qara, bizga kerak bo'ladigani ko'pincha non. Non qilsa, yo'qolib qoladi. Ketmaga to'qoladi. Tushunayapsizmi? O'zimiz ham rasm qo'yishimiz mumkin ekan. Mana shu qilib. List style position. Kim? Position. Forma. Forma. O işin ne çıkıyor ki? Nasıl? Kırmızı lan. Cezal. Table ede. Forma mas. Table ede.
Sen aç. Madem sen aç. Makalat cedde koyarım. Hemen cedvel nakaranda tables pasta durdu. Yanılma. Lakin ne mangı karalıkçı? Buraya çıkıp gitip var böyle alıkçı ne mangı? Hiç mi anlayalım? Hı, peç. Ama yok deyince, bir saat bölüp olup da streamimize. Sekiz, yakıyla sekem böyle arkadaşlar. Table'a ne bakıyorsunuz mu? Haa. Hala lakin kurmasa kop gitti. Bu Mal darro, ben size listelerini okup alaylık. Karagin mamla kanarsa hiç kaçan kılınmaydık o. Nasıl doyum işletiledi ya, nasıl örgattım. Listel type işletiledi. Non klasan doyum bunu. Doyum şuna kabul et. Listeyi ana kadar kumakçı başlayın. Önce git olan ne var ya? Background vergen solçum ben bunu. Aşın gibi background keç. Lisi ve background vergen. Yok ki UL ve background vergen. Hala UL ve background vergen. Bana bu böyle. Liga background vergen. Bana bu böyle. Şunu niye Tables kekildik. Ha. Anneli CSS bilen biz anı da cadvalarımız aynı çabır şurayı görmedi. Korkunçlu cadvalla yazıyordun yedik. Çarşı HTML ben işletken paytımız. Karagin. Mamla kat çırol cadval tuzmak için bize kara ustuga borgan payet kaysa rovda ekalli giyindi. Hmm. Bildiradı. Hop karagin. Bize de table bor edi. IT customers. Yani bu class and customers diye derdim lan bu sen. Class customers bu class CSS için bu ne için JS için? JS. Ya, prosta JavaScript kumak gibi gelmem bilmedim. Yani bu aslında bunu aklı işim ki, lakin ben klasını yoktu ama. Stil bile işletken bayit, klas yoktu ama. Bakara hiç nasıl özgür gönü yok, aynı şey nasıl ama fakat. Ne kadar akıl ötürüm. Ho, ne bakıyor? Karayın. Table degen arsa boruydu. Table'ga ID bilen klas verdik. Ha? Tier degen, tier row degen. Bana bu row böyle. Şunu değil mi? Tier row yani Katar değil mi? Katar ha. Yani kampanya, contact, country. Kampanya, contact, country. Şunu değil mi? Kim T-head, T-H degen bana bunun arkası. Yok yok, üstünü bas bana bunu dedik o. Bulmadım. Ha, o şey. Aynen o şey katakın içi de girerse. Solçum, birinci katorunu birinci katakı da kompanyada yazık çıksın. İkinci katakı da kontakt. Üçüncü katarı da bu. Kutakı gitken. Anneyle bu T head birinci TH bilen verildi. Esle tamam. Kengi katorladı. Kengi seyem roku. Lekin TD bilen verildi. Şunu iyi mi? Demek bu birincisi sarlağı yani table'ın sarlağı TH bilen verildi. O ganesi TD bilen. Karagin bir de eksperiment ediyorsanız mı? Bana şu stillerini ben Google X kullanmam. Ben şuna kokunu bir nasıl paydı bu. Bu da şakı yeni diye. O zaman ona kadar çizgiler yani. İsa da onunla kısmı kıyandı izleyken. Anneyi ne kara? Birinci, ne haber yaptı? Font family haber yaptı. Border collapse haber yaptı. Birbirine urulgan. Gördün mü? Çizgileri. Çekereler. Urulgan, yapışıp gitken. Kalaps degen birbirine yapışken. Vids degen, yüz degen. Vids degen, yüz bana kara. Yüz foiz ne bana egelle ötürüptü. Kengliğine. Şunu değil mi? Katalaşırız, katalaş gidip. Biz anne, ana şu table'ımız. Hamma çekereleri birbirine urulsun. Ve onu kengliği. Ekranın kengliği bilen bir hıl boşun. Ana indi. Customers TD. Customers TH. Yani ana buna ka TH'ları ve TD'ları yani ana buları ve ma bu harbitte yaçaykaları ne mi bilsin?
border 1 piksel bo'lsin, solid bo'lsin, varangan unaqa bo'lsin. Tushundingmi? Har bitta bu bo'limini aytayapti. Keyin uni paddingi 8 piksel bo'lsin. Virgul bilan qara ishlatgan. Ya'ni customer table'ni ichidagi joy tashab TD'lar va ana bu nima? Virgul. Ya'ni hozir ana buni qilsa bo'ladi, bilasanmi? Mana qilsa bo'ladi. Ikkalasidan ham ichida bir xil narsa-ku. Nima qilgan? Shunday olganda. Ha, qotdi birsa. Virgul bilan bitta qilib qo'ygan. Tushundingmi? Aynan o'sha narsa ish. Joy tashlasang, o'shani ichidagi degan narsani bildirar ekan. Endi buni stilini tushundingmi? Ana endi customers na ichidagi T-rowlar, qatorlar. Ends child bitta nima? Ends child degani misol uchun mana bu qatorlar oilasi bo'lsa, mana bu birinchisi, ikkinchisi, uchinchisi, to'rtinchisi-ku. Nimani? Mana bu jadvalni har bir qatori farzandi deyapti-da endi, bolachasi. Demak, ends child eninchi bolasi, ya'ni juft bo'lsa, mana bunaqa stil bergan. Shu qo'sha ham biladimi? Ya'ni ha qara. 1 birinchi qator, to'g'rimi? Bu nechinchi farzand bo'ladi table'ga? Jadvalga birinchisi, to'g'rimi? Ikkinchisi 2 bo'ladimi? Bu 3, bu 4. Demak, eninchi farzandi juft bo'lsa, background color'ini mana bunaqa qilib qo'y. And child. Har juft demak, qatorni. Agar shuni to'q bo'lganda o'rnamash bo'ladi. Tushundingmi? Okay, old. Ana endi har bir qatorga ustiga borganda rangini mana bunaqa qil. Haqiqatan ham rang o'zgaribdi, ko'rdingmi? Hover qilganda. Yo'q, oddiy. Oddiy? Tushunyapsan o'zi? Ana customerni ichidagi T-head ana bu. Rangini, paddingini tepasini 12 qilgin, paddingini 12 qilgin pastani. Align'ni misol uchun mana center qilishim mumkin. Center qilsa yaxshiroq edi. Mana center bo'ldi. Qilganini. Endi qolganini o'zingga qara. Tushundingmi? Background color'ni mana bunaqa yashil rangga qilib qo'y. O'zini rangini esa oq qil. Qale. Tushunarli, ha? Tamam, mana shunaqa yasalar. Ajoyib chiroyli jadvalni mana shunaqa qilib tuzamiz. Aslida mana bunaqa edi, kim nimalaydi. Sekin-sekin mana bunaqa kelib chiroyli jadval tuzdik. Ana endi sen agar jadval tuzayotgan bo'lsang, misol uchun xuddi shu kodni copy paste qilib, aynan o'sha logika bo'yicha jadvalingni yozsang. Hammasini qaytib yozishing kerak emas demoqchiman. Sanda ham jadvalingda head bo'ladi, rowlar bo'ladi. Shuni aytyapmanki, mana shuni shunday kopirovich qil. Qo'ygin CSS-inga. Buni ID-larni nimaga o'zgartir? Klassga. Kolum kerak bo'lsa, mana bu yerlardan qo'shib olib ketaver. Tushundingmi? Anaqa so'rmoqchiman, nima vektorga qaysi mazlamlar? HTML'dan har bitta darsimizni nimasini qilib ketaver. Biz ko'p o'tganmiz o'zi. Yo, 8 ta video qilgan kursa, sen ham 8 ta page qil. Har bitta video pagingni oxirida mana videomga. 8 page bo'lsa, darsga kerak. Mani kamaysan. Sendan hozir ko'p narsa talab qilinmayapti. Sen faqat bilganlaringni ishlatgan xolos. Ajab, boshlanganda. Darsda keyin sen buni o'rganib bo'lsa-da, keyin videoni ko'rishsa. Hada shunaqa qilishimda. Shu narsa nasib o'tamiz videoda. Nima uchun? Chunki darsda o'tilgan. Meniki videoda ko'proq anaqada sayt degan. Yo, sen videoda qaysi taglarni aytganmiz, o'shani o'zingning veb saytingga qo'yib chiq. Baribir videoda ham veb sayt bo'yicha ketganmiz, videoda faqat ko'proq muhokama qilingan, ko'proq foydalan. Ana qilingandan keyin nimaydi? Aglab, mana juda lahzada. Unda shu kerak. Bo'ldi, bugun nimani ko'rib o'tdik-a? Oxirgi mavzumiz table edi.
Ya bula kerak emas. Formula. Ha, mayli. Formula qo'shing. Ha, qo'sh, ana shu darsda nima bo'lgan bo'lsa, har bitta darsni qisqacha konspektda, sen bu bilan bir xil bo'lish kerak emas. Qisqacha konspektini qilib chiqdim. Ha, qisqacha qolsin deb. Qiynalib qolasan-da. O'zingni qo'yib qo'yasan. Darsda nima o'tganimizni o'zi o'shani qisqacha konspektda qilgin. Bo'lmasa bugun qaysi mavzuga kelib qoldik? Tables'ni o'tdik. Table size, alignment, style, bularni yana manimcha table bo'yicha mana shu nima muhokama qilganimiz o'zi yetadi. Sizning bo'y misolchi YouTube'da kuzatuvchilaringiz sana ham ishlatishi mumkin bo'lgan eng chiroyli table mana shu bo'lsa kerak. Bundan da chiroyli table hech kim misolchi men sandan kutmayman. Sağ ol. Lazaka yaxshimisiz? Lazaka qalaysiz? Aka nechta do'stlashtirlarni bilasiz? Xo'p. Bitta ham bilmaysan. Ha, bu bilmaydi, men bilaman. Men bir xo'p, C++ o'rgangan edim. C# o'rgangan edim. Yo, C# bilaman. Xo'p. Bu ASP.NET bu C# asosan. JavaScriptni bilaman. Bilmayman shu. Ko'pincha C# bilan chuqurroq shug'ullanganman. Menga boshqa savollar yo'qmi? Bo'lmasa o'rgangan teglarimizni uyda siz ham takrorlang, Sanam Abdulaziz takrorlagin. Darslaringiz manfaatli bo'lyapti deb degan umiddamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Keyingi darslarda ko'rishguncha assalomu alaykum.